Радіо Філадельфія. Сарбон. You're listening to WHII-LP, Warminster, 106.5 FM, Radio Philadelphia. В ефірі Радіо Філадельфія, 106.5 FM. Філадельфії, 4 часа дня. Аллах ішқи, ватан сағынчы юректі. Дилдегіміз еса тілді. Сарбан дастуры, сарбан дастуры. Филадельфия радио толқындарда Сарбан радиосының Иман иштирешиге хуш келипсиз. Ассалому алейкум, мухтарам хам юртлар, мухтарам диндошлар. Америка Кошма Штатларнинг биринчи пойтахти Филадельфияда саат кундуз 4. Demak, kim efirda? Sarbon radiosining Iymon dasturi. Men Bahodir Qudratov, studiyada mikrofon qarshisida mani hamkasbim Bahodir Sharofov va Ozodjon Soliyev. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, muhtaram vatandoshlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, baxtli, saodatli hayot kechirishning birinchi sababi bu Allohga shukr qilish. Bergan ne'matlarga shukronalar aytishdir. Alloh bizga juda ko'p ne'matlarni ato etgan. Sezgan bo'lsangiz kerak, bugungi mavzumiz Alloh ne'matlari haqida bo'ladi. Bizning farzimizdir toat ibodat. Makkaga yetmoqlik go'zal saodat. Mendan salom aytgin Rasulullohga, bilsinlar so'raymiz doim shafoat. Oliy ne'mat bersin senga Xudoyim. Duolaring mustajob haqning qoshida ziyorating qabul bo'lsin ilohim ko'z yoshlaring qolsin qora toshida aylangin ravzasin rasulullohning shahidlar qabriga tilovat qilgin poyidas tiz cho'kkin nurli dargohning yaratuvchi Alloh qudratin bilgin Salovatlar aytib aylangin takror ibodat vaqtidir qadrin bilganga unda Ibrohimning maqomlari bor Alloh rahmat aylar umra qilganga Bizning farzimizdir toat ibodat Makkaga yetmoqlik go'zal saodat mendan salom aytgin Rasulullohga bilsinlar so'raymiz doim Şefaat, şefaat, Sizlar bugun muborak juma kuni, demak, efirda iymon dasturi. Bugun yuqorida zikr etganimdek, dasturimiz Alloh ne'matlari haqida bo'ladi. Har doimgidek mening suhbatdoshim Ozodjon Soliyev bo'ladilar. Ozodjon, bu mavzuda juda keng mavzu, chunki har kun kundalik hayotimizda duch keladigan mavzumiz, o'ylaymizki, bugungi bo'ladigan suhbatimiz foydadan holi bo'lmaydi. Umuman birinchi savolim shundan iboratki, umuman Alloh ne'matlari deymizda, u nima o'zi? Ular nima?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala Resulillah sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Hodraka Allohning ne'matlari deganda bu juda qamrab olib bo'lmaydigan bir ne'matlar to'g'risida gap ketyapti bu yerda. Agar biz Allohning ne'matlarini va ularning qadrini bilmasak yoki ularni tushunmasak unda biz Alloh taoloning kuch va qudratini bilmay umrimizni hayfga o'tkazib yuboramiz. Allohning ne'matlari nima ekan degan savolda hech esingizdan chiqarmangki, birinchi Allohning ne'matlaridan eng birinchisi bu bizga iymon bergani. Iymon ne'mati. Endi Alloh taolo iymonni, namoz, ibodatni bizga ne'mat qilib berdi. Millionlab odamlar namoz o'qishadi va halovat topishadilar. Halol umr kechirib bir-birlariga yordam qo'lini cho'zadilar. Yaxshi amallarni bajarib jannatlarga intiladilar. Och kunlarda Allohni zikr qiladilar. To'q kunlarda esa Allohga shukr qiladilar. Shuningdek biz yashayotgan dunyoning Alloh tomonidan yaratilishi va unda bizning yashayotganimiz ham Allohning yana bir katta bizga bergan ne'matlardan biridir. Osmonlaru yerlar, bog'lar, rog'lar, dengizlar u cho'llar, qushlar u hayvonlar, daraxtlar va ko'katlar va hokazo. Endi qarang, ko'rish ne'mati, eshitish qobiliyatimiz, his etish hissiyotimiz, aql idrokni ishlatish qobiliyatimiz, nafas olish imkoniyatimiz, farzand ko'rish ne'mati, quvonch, shodlik, xursandchilik va hokazolar bu buni aytaversangiz agar menimcha juda ko'p keladi. Endi bilasizmi, hozir siz aytib o'tgandek, men yuqorida ham aytdim, mavzu juda keng, rang-barang. Umuman Alloh taolo o'zining ne'matlari haqida Qur'onda nima degan? Qur'onda Alloh taolo Ibrohim surasining 34-oyatida mana aniq aytib qo'ygan Alloh aytadiki, 34-oyatda Ibrohim surasida u sizga barcha so'ragan narsalaringizni berdi deydi Alloh taolo. Agar Allohning ne'matlarini sanasangiz, aslida ne'matlar nima emas, periodi ne'matlari bo'lyapti, lekin aslida aytadiki Alloh taolo, agar Allohning ne'matini sanasangiz deydi, sanog'iga yeta olmaysizlar deydi. Son sanoqsiz. Bitta agar ne'matini masalan sanaydigan bo'lsak, juda ham ko'p vaqt ketadi. Bilasizmi? Masalan, qarangda, agar Alloh bizga bergan ne'matlarni sanamoqchi bo'lsak, biz ularni yillar davomida sanasak ham tugata olmaymiz. Misol uchun mana bitta ko'rish, agar ko'rish qobiliyatimizni olsak-da, misol uchun Bodir aka, sovuqda ko'ra olamizmi? Ko'ra olamiz. Issiqda ko'ra olamizmi? Ko'ra olamiz. Bo'g'da ko'ra olamizmi? Ko'ra olamiz. Kechasi ko'ra olamizmi? Ha. Kunduzi ko'ra olamizmi? Ha. Quyoshda ko'ra olamizmi? To'g'ri, ko'ra olamiz. Suv tagida ko'ra olamizmi? Ko'ra olamiz. Va hokazo. Bizga Alloh shunaqa ko'rish qobiliyatini berganki, biz hech qanday qiyinchiliksiz ko'zimizni ishlata olamiz kundalik hayotda. Albatta. Uzoqni ko'ra olamizmi? Yaqinni ko'ra olamizmi? Albatta. Kichikni ko'ra olamizmi? Kattani ko'ra olamizmi? Va hokazo. Ranglarni qarang. Ranglarni farq qila olamizmi? Albatta. Endi kompyuterda masalan yoki o'sha iPadda kirsangiz agar rangni sizdan so'raydi, qanaqa rangni xohlaysiz deb. U ranglarni qarang, millionlab ranglar bordi. Har birini ko'zimiz ko'radimi? Albatta. Alloh shunaqa ko'z yaratib berganki, bizga biz hamma narsani ko'ramiz. Uzoqni yaqinlashtirib ko'ramiz, yaqinni uzoqlashtirib ko'ramiz. Agar masalan bironta agar misol uchun olimga shunaqa bir ko'z yasab bergin desangiz, agar ojizlik qiladi u. Iloji yo'q uni yasash. Endi qarang, chiroyli narsalarni ko'rsak, misol uchun zavqlanamiz, quvonamiz. Biror agar halokatni ko'rsak, o'sha videoni ko'ramizmi, bu hayotda ko'ramizmi, juda ham xafa bo'lamiz, to'g'rimi? Va hokazolar. Endi bilamiz, Alloh taoloning ne'matlari haqida juda ko'p rivoyatlar borda, rivoyatlar keltirilgan
Bugun mana shu mavzuga oid rivoyatlardan birini aytib berish. Mana shu mavzuga oid rivoyat Bahodir aka men ilgari ham aytuvdim. Bir chiroyli rivoyat bordi, qarangda. O'z vaqtida endi odamlar biz bilamizki, odam alayhissalomdan keyin bizgacha masalan yetib kelgan odamlar har xil endi umr ko'rishganda, misol uchun odam alayhissalom paytlarida 1000 yillab ko'rishgan odamlar keyinchalik kamayib kelganda, bugungi kunda endi o'rtacha hayot hisobi bilmadim 60mi 63mi 65mi shunaqa. Mayli, u gap unda emas, lekin o'sha ilgarigi paytlarda bir kishi yashab o'tgan ekan 500 yil Alloh taologa ibodat qilgan ekan. Ibodatdan boshqa hech nima qilmagan. 500 yil. Faqat ibodat qilgan, hamma farzlar, sunnatlarni bajarib kelgandi 500 yil. U odamning bittadan bitta maqsadi bo'lganki, jannatga kiray deb. Mana endi vafot etdi 500 yildan keyin u odam. Endi Alloh taoloning to'g'risida turibdi, qarshisida. Alloh taolo u odamni bila turib mana shunaqa ibodat qilganini, mana shuncha vaqtini Allohga sarflaganini bila turib, marhamati bilan jannatga kiritmoqchi bo'lyapti. Alloh taolo aytadiki, "Men seni dedi, o'z marhamatim bilan jannatga kiritaman" dedi. U odam nima deb javob beradi? "Allohim dedi, men 500 yil dedi, to'xtamasdan ibodat qildim. To'xtamasdan dedi, hamma namozlarni hammasini qildim dedi. Hamma farzlarni bajardim dedi. Man dedi 500 yil vaqtimni sarflaganim jannatga kirish uchun menimcha yo'llanma bo'lsa kerak deydi-da. To'g'ridan to'g'ri. Shunda Alloh taolo farishtalarga buyuradiki, tarozini olib kelinglar dedi. Tarozini olib kelishadi. Bir tomonga u odamni 500 yil qilgan ibodatu duolari hammasini qo'yishadi. Ikkinchi tomonga Alloh aytadiki, "Mani ne'matlarimdan bittasini ko'rish ne'matini qo'yinglar" dedi. Taroziga. Shu taroziga qo'yganda ko'rish ne'mati og'ir keladi. Shunda Alloh taolo aytadiki, "Buni jahannamga tashlanglar" dedi. Shunda u odam iltijo qiladiki, "Men xatomni tushundim. Men boshqacha o'ylagan ekanman" deb o'zini aybini bo'yiniga olgandan keyin yana uni jannatga kirishga ruxsat beriladi. Bu demak, o'sha Alloh taoloning bergan ne'matlariga shukr qilmaslik, to'g'rimi yo'q? Qarang, bitta Alloh taoloning bitta bergan ne'mati bu ko'rish ne'mati misol. Shuncha 500 yil odam hamma ibodatlarni qilgan, biz nima qildik? Biz nima qildik? Biz masalan 50 yosh, 55 yoshga kirganda hali unchalik narsa qilganimiz yo'q. Endi qarangda, biz Allohga hamma vaqt shukr qilishimiz kerak. Alloh bergan barcha ne'matiga shukr qilishimiz kerak. Qarang, bitta ko'rish qobiliyatimizni ta'riflashga 1 yildan ko'p, 2 yildan ko'p vaqt ketar ekan. Biz hozir nechtasini aytib o'tdik. Endi ko'zi ko'rmaydigan odamni tasavvur qilib ko'ring. To'g'ri. Misol uchun ko'zi ko'radigan odam bilan ko'zi ko'rmaydigan odamning orasida farqi qancha bor? To'g'ri. O'z yo'lini o'zi topib bor. Endi azizlar, siz bugungi iymon dasturida Alloh ne'matlari haqida ma'lumotga ega bo'lyapsiz. Agar sizda qaysidir bir savollar tug'ilsa, quyidagi telefonimizga ham qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. 215-359, 215-354, 2-0-30. Iymon dasturi davom etadi. Imonning tomiri ixlos. Imonning vatani esa mu'min bandaning dilidadir. Alloh taolo imonni o'z huzuridagi nurdan yaratgan. Azizlar, iymon dasturimiz davom etadi. Mavzumiz Alloh ne'matlari. Endi boyagi Bahodir aka boyagi mavzumizni davom ettiradigan bo'lsa, agar Alloh taoloning bergan ne'matlarini biz tushunmaganimizda, misol uchun bitta nafas olish ne'matini bergani evaziga bir umr sajda qilib yashaganimiz ham yetarli bo'lmas edi tushunganimizda. Yoki yuragimizning har bir urgani, yurak uradi-ku, to'g'rimi? Har bir organ. Agar shu yuragingiz organi uchun Alloh pul to'lagin desa, agar misol uchun.
bir kunda bitta odamni taxminan yuragi taxminan 100 ming marta urar ekan. Endi mayli keling eng kichkina narxni olaylik 1 sent deylik. 100 ming yuragingiz ursa agar bir kunda 1000 dollar berishingizga to'g'ri kelar ekan. Lekin odam yashash uchun shu bulunishni berishga ham tayyor bo'ladi. Berishga tayyor bo'ladi, ha. Shu darajaga yetkazmaslik uchun nima qilishimiz kerak? Shukr, shukr va yana shukr qilishimiz kerak. Endi yana bir fikr, mana Allohning ismlari juda ko'p. Menimcha bugungi mavzumiz shu yaqinroq bo'ladi. Allohning Al-Latif ismlari haqida ham bugun tushuntirish berib o'tsangiz. Mana Alloh taolo o'z bandalariga yaxshilikni bildirmay qilar ekan. Allohning Al-Latif ismi ham mana shu aynan mana shu maqsadda. Mana qarangda, o'zining lutfi va ehsoni bilan Alloh taolo bandalariga manfaatli bo'lgan narsalarni ular bilmaydigan yo'llar bilan yetkazadigan ma'noni bildiradi. Mana qarangda qanchalik ma'no ichida. Siz bilmaysiz ham Alloh taolo sizga yaxshilik yuborganini. Qanchalik, misol uchun ba'zi paytda aytamiz-ku, misol uchun poyezdim ketib qoldi deysiz, misol uchun. O'sha poyezga masalan sizni mindirmagan Alloh. U ham bitta ne'mat. Ravo ko'rmagan shunga. Ravo ko'rmagan, sizni saqlab qolgan, bilasizmi? Agar o'sha poyezdingiz misol uchun yarim yo'lda bir nima bo'lsa, agar Xudo ko'rsatmasin, siz qolyapsiz bu yerda. Tinchgina sog' salomat, eson omon, bilasizmi? Endi Allohning ne'matlari juda cheksizda, Bodir aka. Osmondagi yomg'ir tomchilari yerga tushadi. Yerdan ko'karib chiqadi. Qarang, bizni masalan hech qanaqa ishimiz yo'q. Misol uchun siz u yoqqa biron xil don tashaganingiz yo'q, biron nima tashaganingiz yo'q, misol uchun-da. O'zidan o'zi ko'kat o'rib chiqyapti. Qarang, qancha o'rmonlar bor, qancha tog'lar bor, qancha bog'u rog'lar bor. Odam oyog'i yetmagan joylar bor, bilasizmi? Hammasi bu ne'mat. Hammasi bu ne'mat. Bizni mana shu masalan yerni tagidan olayotgan ne'matlar, misol uchun tilla deysizmi, boshqa deysiz, ular hammasi ne'mat. Endi qarang, yomg'ir tomchilari yerga tushadi, yerdan ko'kat o'sib chiqadimi? Misol uchun u ko'katni jonzotlar yeydimi? Jonzotlarni kim yeydi? Biz yeymizmi? Bu endi halolindi, misol uchun. Qolganlari misol uchun boshqalarga yem bo'ladi. Qarang, kech kirsa dam olamizmi? Albatta. Quyosh chiqsa, kunduzi bo'lsa agar ishlaymizmi? Endi ishlarimiz bilan shug'ullanamizmi, to'g'ri? Albatta. Ichadigan suvimizchi, iste'mol qiladigan go'shtimizchi, atrofimizdagi jonivorlarchi. Endi bir magazindan agar tarvuzni sotib olsak, 10 minut ichida 3-4 kishi bo'lib, misol uchun yeb pochog'ini axlatga tashlashimiz mumkin. Lekin bilasizmi, shu tarvuzni yeymiz, to'g'ri, tashlaymiz. Lekin shu tarvuz qanday qilib shu shaklga kelganligini birortamiz o'ylamaymiz-da. Shakl beradi, rang beradi, u ta'm beradi. Yo'q, albatta. U tarvuz bo'ladimi, u masalan boshqasi qovun bo'ladimi, biz o'ylamaymiz albatta. Lekin qarangda, Bahodir aka, tarvuz Alloh yaratgan ilmga asosan, Alloh yaratgan ilmga asosan bir urug'dan 5 kilo, 4 kilo, 10 kilo, 15 kilo keladigan shirin bir mevaga aylanadi. To'g'rimi? Aytganingiz juda to'g'ri. Misol uchun biz to'g'ri, biz o'ylamaymiz, ko'pincha o'ylamaymiz. Misol uchun o'rikni yemizda danagini tashlab yoramiz, misol uchun. Biz o'ylamaymiz danagining ichida nima bor, nima bo'ladi ertaga, misol uchun-da. Alloh misol uchun o'sha tarvuzni o'sishi uchun qish paytida yerga dam beradi. To'g'rimi? Keyin bahorda yomg'ir yuboradi, to'g'rimi? Yomg'ir kelgandan keyin u donni tashaydi, misol uchun don tushadi-ku yerga, misol uchun. O'sha yerdagi jonzotlar, har xil anavi qurt, qumursqalar, hasharotlar yordamida o'sha tarvuz asta-sekin ular o'zini ta'sirini ko'rsatadi o'sha donga, o'sayotgan donga, bilasizmi? Yerdagi mikro va makro elementlar birlashib tarvuzni to'la-to'kis o'nib o'sishiga o'z ta'sirini ko'rsatadi. Endi qarang, man degan olimlar haligacha Allohning ilmini tagiga yetib borgani yo'q. Biz bilamiz bu narsani. Endi qarang, koinotda qancha sirlar bor. Yerni tagida, suvni tagida qancha sirlar bor. O'zimizni kundalik hayotimizda qancha sirlar bor. Bitta maydagina sirni topgani uchun olimlar Nobel premiyasini oladi, mukofotni oladi, ming-minglab pulni olib xursand bo'lib yurishadi. Lekin kechirasiz-ku, qancha sirlar hattoki o'sha olimlarga hali ma'lum emas. Endi bitta koronavirusni misol uchun ayting, mana bitta koronavirus odamzotni nima qilib tashladi? Hamma uyidan chiqmay qoldi.
doktor. Hamma magazinlar, bizneslar, hammasi yopiq bo'ldi. Magazinlarni qarang, nima bo'lib ketdi. Odamlarni qarang, men o'kuni qaysiz nimada ko'rdim? Rasmlarini bilasizmi? Agar orqaga qarab qarasangiz, qiziq ekan. Kimdir kallasiga bonkani kiyib olgan, kimdir uchta maska kiyib olgan, salafanlarni o'rab olgan, bilasizmi? Hamma uydan chiqmay qoldi yoki chiqqanda ham juda yaqin odami yonidagi odamidan shubha qilishni boshladi. Bir-birimizdan. Ha. Endi bilasizmi, shu gapingizdan xulosa qilib shuni deysa bo'ladimi? Demak, Allohning ilmi shunaqa kattaki, unga shubha qilishning o'zi noto'g'ri. Yo, Allohning ilmiga ishonmagan odamning oxirati voy bo'ladi. Nima uchun deganda, bu narsalarni biz bugun bilamiz-ku, biz misol uchun biz bilamizki, bular hammasi to'satdan paydo bo'lgan narsalar emas. Tog'lar, bog'lar, rog'lar, mana shu okeanlar qayerdan paydo bo'lgan bular hammasi? Biz yer to'g'risida gapiramiz. Koinotda qanchadan qancha milliardlab yulduzlaru millionlab har xil boshqa xil planeta yo asteroidlar bor, bilasizmi? Ular bekorga yaratilmagan. Hammasi o'zi vaqti bilan, o'zi vaqti bilan chiqib kelyapti har bittasida, misol uchun, to'g'rimi? Agar kichkina shubhangiz bo'lsa ham Allohning ilmiga u xayoldan o'zing u xayolni o'zingizdan juda ham uzoqlashtiring, deydida. Tarixga qarang, misol uchun, Bodir aka. Hammani o'ziga bo'ysundirib, hamma boyliklarni to'plab buyuk o'zini hisoblagan Fir'avn nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Biz aytmaymiz uni boyligi nimaligi nima bo'ldi, uni otlari boshqasi nima bo'ldi, armiyasi nima bo'ldi, buni aytmaymiz. Haligacha Fir'avn go'riga kira olmay odamlarga tamosha bo'lib yotibdi. Sarson. Mana Allohning jazosi. O'sha ham Allohning na ilmiga na o'ziga ishonmagan, bilasizmi? O'zini xudo deb bilgan. Endi mana ahvolini qarang. Ana o'sha kim qanaqa kimyoviy moddani surib qo'yishibdi, hammaga tamosha, hamma kelib oyog'i bilan ko'rsatib ketadi. Ko'rasizmi? Qanchadan qancha zo'ravon podsholar, qanchadan qancha din dushmanlari, Allohga itoat qilmaganlar, qani ular? Qaysi biri puli yoki boyligi evaziga tirik yuribdi? Allohning ne'matlari sanoqsiz, ularni ta'riflashga umrimiz yetmaydi. Azizlar, siz iymon eshitirishni tinglayapsiz. Dasturimiz davom etadi. Mavzuimiz Alloh ne'matlari. Siz Sarbon radiosida iymon eshitirishni tinglayapsiz. Yig'lama, boshingga sinovlar tushsa. Yig'lama, yelkangdan baxt qushi uchsa. Dilingdagi boshqa ko'ngilga ko'chsa, yig'lama, bo'lsagar ko'rganing jabr, bularning davosi chiroyli sabr. Yo'q, aziz, boshingni devorga urma. Qalbingga alamdan imorat qurma, maqsaddan og'ishma, yo'lingni burma. Bilaman, yelkangni bosgan yuk og'ir, bularning davosi chiroyli sabr. Sabr. Tushun, hammaning ham bir armoni bor, tolining ham kelar o'z zamoni bor. Shukurki, bandaning mehriboni bor. Umringda ne qaro kun bo'lsa sodir, bularning davosi chiroyli sabr. Sabr. Yerni osmon bilan bergan Haq Alloh. Qalbni iymon bilan bergan Haq Alloh. Dardni darmon bilan bergan Haq Alloh. Kuyunma, yaxshisi Allohga qoldir. Chiroyli sabr qil. Chiroyli sabr. Filadelfiya radio to'lqinlarida Sarbon radiosining iymon eshitirishiga xush kelibsiz. Azizlar, siz iymon eshitirishini tinglayapsiz. Bugungi dasturimiz Allohning ne'matlari haqida bo'layapti. Ozojon, bizga Alloh juda ko'p ne'matlarni beradi, lekin biz bandalar
boya aytganimizdek shukur qilmaymiz, noshukur bo'lamiz, natijada uning jazosini ham ayrim hollarda topamiz. Doimo bizga nimadir faqat yetmagandek bo'ladi. Endi Alloh ne'matlari haqida gapiradigan bo'lsak, uning yana bir ne'matlari bu yerning tortilish kuchida. Bu sayyoramiz bilan bog'liq masala bo'lsa kerak. To'g'ri. Endi Bodir aka, mana shu yerda bir narsani qo'shmoqchi edim men. Ko'pchilik odamlarimiz endi tushunmaganligidan noshukur bo'ladi-da, bilasizmi? Agar bilsa, agar misol uchun, endi biz aytamiz-ku, mana xalqimizda bir naql bordi, oqar suvning qadri yo'q deb. Yo, go'yoki bu o'zidan o'zi paydo bo'lib qolgan, u ish nima tasavvur qilmaydi. Shunday bo'lishi kerak deb o'ylaydi. To'g'ri, men shuni aytmoqchimanki, o'shani bilib olgandan keyin albatta biladi u odam nimaligini, nimada gap nimadaligini, lekin bilguncha vaqt o'tadi. Mana shuni biz bugungi masalan eshitirishimiz orqali mana shuni biz o'zi aslida ma'nosi shu eshitirishimizni shuni talqin qilib berishdi. Endi yerning tortishish kuchiga qaytib keladigan bo'lsak, bilamiz bu misol uchun bitta buyumni misol uchun qo'lingizda ushlab turgan bo'lsangiz, shunday qo'yib yuborsangiz, yerga tushadi, to'g'rimi? Osmonga uchib ketmaydi, to'g'rimi? Misol uchun agar gaz bo'lsa, albatta osmonga uchib ketadi, sharik borkani uni. Endi puflaydigan sharik ichiga agar masalan gaz qo'ysa. Lekin ko'pchilik narsangiz mana shu telefonni ham masalan ushlab tursangiz, agar shunday tashlasangiz, agar tushadi, yiqiladi, sinadi, boshqa-boshqada. Odamlar ham xuddi shunaqa bo'ladi. Agar misol uchun yerning tortishish qonuni balansi agar buzilsa, agar xudo ko'rsatmasin, bir sekund ichida masalan men bilan siz o'tirgan joyimizdan oyog'imiz tepaga qarab ketadi, bilasizmi? Osmonga qarab ketamiz, osmondagi narsalar hammasi yerga qarab qulab tushadi. Mana shu katta ne'mat bu Alloh tomonidan. Bugungi kunda tog'lar ham boshqa o'sha bog'lar ham o'sha daraxtlar ham hammasi joy-joyida turibdi-da, Bodir aka. Mana samolyotlarimiz uchyapti misol uchun, poyezdlarimiz yurayapti, dengizda misol uchun o'sha nima, hammasini o'zini muvozanati bor, hammasi fizika qoidasiga rioya qilib yuradi. Hammasini tagida Allohning ilmi turibdi, tartibga qo'yilgan. Nafas olishimiz ham shunga bog'liq. Nafas olish ham xuddi shunaqa, Bodir aka. Ichimizga misol uchun salgina tutun yoki chang kirsa-ga nafasimiz qaytib qoladimi? To'g'rimi? Agar masalan sal issiqroq havoga chiqsak, misol uchun havo issiq bo'lsa-ga odamlar nima uchun chiqmaydi? Tili osilib qoladi, to'g'rimi? Sovuqqa tomog'imiz og'rib qoladimi? To'g'rimi? Bularning hammasiga mos va xos nafas olish tizimini Alloh taolo bizga yaratib bergan. Yana bizga nima keragi bor? Bundan ziyod keragi yo'q shu mana. Yoki kimdadir shubha bormi bular to'g'risida? Bo'lishi mumkin ham emas, to'g'rimi? Nafas olganda burnimizda biron narsa kirib ketsa, agar aksiramizmi? Lekin masalan ko'chada agar 100 ta kishini ko'rsangiz, agar 100 tadan nechtasi alhamdulillah deydi. Bilmaysiz nechtasi aytadi misol uchun. Har bir endi qarang, organimiz shunaqa, organizmimiz, odam organizmi shunaqa tuzilganki, Bodir aka, biz biologiya boshqa-boshqa nimalardan, botanika anatomiyalardan bilamizki, hujayralar borda misol uchun, anavi misol uchun suyakdan boshqa, go'shtdan boshqa, teridan boshqa hujayralar bor, bilamiz, kichkina-kichkina hujayralar, milliardlab hujayralarimiz bor. Har bittasi o'zini ishini, amalini bajarayapti-da, to'g'rimi? Agar misol uchun o'sha hujayralar buzilishini boshlasa, agar biz bilamiz qanaqa kasalliklarga olib kelishini, xudo ko'rsatmasin, to'g'rimi? Lekin Alloh taolo shunaqa qilib qo'yganki, har bittamizni badanimizdagi o'sha hujayra ishlab yotibdi. Har bittamizni badanimizdagi o'sha organlar ishlab yotibdi. O'zining vazifasini bajaradi. Bu ham Allohning ne'mati bo'ldi aka. Agar misol uchun yuragingiz boshqacha urishni boshlasa, agar xudo ko'rsatmasin, qayerga borasiz? Doktorga borasizmi, nima bo'ldi deb? Doktor ham bitta sabab. Lekin doktor ham Allohni bergan ne'mati, o'sha odamni Alloh bu dunyoga olib kelib, bilimlik qilib, sizga yordam beradigan qilib qo'ygan shuni. To'g'rimi? To'g'ri. Endi bularni hammasini oxiriga yetish qiyin deb bo'ladi. Endi nafas olish haqida yana bitta misol keltiraman. Mana o'tgan yili o'zingiz ham o'qidingiz ommaviy axborot vositalaridan, Toshkentda 2 kun chang to'zon bo'ldi-da, odamlar nafas ololmay qoldi-da. Nafasni qanchalik muhimligini, odamlar uchun bu qanday muhimligini o'shanda sezdik-da, biz bilasiz, boshimizga bir kulfat tushsa, boshimizga bir nima tushsa, buni qadriga yetamiz. To'g'ri, boya aytdik-ku, anavi koronavirus. Biz hali yillab anavi nevara evaralarimizga aytib o'tiramizki, mana shunaqa bir kasal bo'luvdi, bir ofat keluvdi. Bir-birimizni ko'rolmay qoluvdik, to'ylarga borolmay qoluvdik, ma'raka qilolmay qoluvdik, o'lgan odamni ko'rolmay qoluvdik deb aytamiz hali bu narsalarni, bilasizmi? O'sha Toshkentdagi masalan bo'lgan nimalar, yoki masalan bu yerda
bo'lgan, necha marta uraganlar bo'ldi bular, bilasizmi? Bularning hammasi nima uchun Alloh bitta narsani sabab qilib sizga bitta narsani bildiradi. Bilasizmi? Ikkinchi narsani bildiradi nima uchunligini. Endi bilasizmi, yana bir muhim jihati, endi biz juda ko'p iste'mol ovqat qilamizda, o'ylaymizki, shu ovqatlandik, o'tdi, ketdi, lekin o'sha ovqatning hazm qilishigacha bu ham bir ulug' ne'mat bo'lsa kerak. Albatta, albatta. Bodir aka, qarang, biz kunda nimalarni yemaymiz, misol uchunda? Nimalarni yemaymiz? Bir kun ko'kat yeysiz, ikkinchi kun yana bir nima yeysiz, uchinchi kun go'sht yeysiz, to'rtinchi kun biron non yeysiz, boshqa. Endi bilasizmi, boyagi gap yana qaytib keladida, odam to agar peshonasi devorga urmasa, agar u odamni ko'zi ochilmaydi. Qarang, oshqozon osti bezi bor deymiz, masalan, ko'pchilik bilmaydi qaysi tomonda ekanligini, chap tomondami yo o'ng tomondami yoki pastdami tepadami bilmaydi, chunki dardini chekmaydi, dardini bilmagan. Misol uchun, agar xudo ko'rsatmasin, oshqozon osti bezi agar kasal bo'lib qolsa, agar doktorga borsa, agar keyin odam biladi nimaligini, qadriga ham yetadi, keyin dieta ham qiladi, boshqa. Lekin o'shangacha yetib borish kerakmi? Buyrakchi, yurakchi, jigarchi. Jigar vabshe jim o'tiradi, bilasizmi? Lekin har bittasini Alloh taolo shunaqa qilib qo'yganki, har bittasi muvozanat bilan, har bittasi o'zini bilasizmi, jadvali bilan ishlaydi-da, to'g'rimi? Masalan, har bittasi o'zini biladi nima ish qilishini. Misol uchun, jigaringiz o'sha qondagi hamma narsani filtr qilib beradi, boshqa. Endi qarang, qoni buzilgan odamlar bo'lsa, qonning qanchalik muhimligini aniq bilishadi. Qarangda, bitta odamga masalan doktor aytadiki, bo'ldi, endi qoningiz buzilgan ekan dedi, siz endi falon vaqtda masalan halok bo'lishingiz kerak dedi. Odam nima qiladi? Bor yo'g'ini to'plab beradi-da, bir balo qilib mani qonimni almashtirib bergin dedi. Hech bo'lmasa 2 oy yashab beray dedi. Hech bo'lmasa 2 oy. 2 oy uchun bor yo'g'ini beryapti. Lekin tiriklik paytida biz shuni qadriga yetamizmi? Yetmaymiz. Endi qarangda, bizda shunaqa ehtiyoj yo'qligi uchun biz Allohga hamdlar aytamizmi, yo'qmi? Demak, bu gaplardan keyin o'sha biz bergan ne'matlarga ni doimo qadrlashimiz kerak bo'ladi, shundaymi? To'g'ri. Endi qarangda, ko'pchilik o'yladiki, bu shunaqa bo'lishi kerak deydi. Shunaqa yaratilgan, mana masalan deydi, falonchada bor, bistavonchada bor, manda ham bo'lishi kerak deydi. Yo'q, aslo bunaqa emas, noto'g'ri bu narsa. Nimaga deganda, faloncha misol uchun 100 yil yashaydi, bistavonchi 40 yil yashaydi, bu odam masalan 20 yilda o'lib ketadi, misol uchun-da. Bilasizmi? Alloh bergan ne'matlarni biz qadrlashimiz kerak albatta. Alloh taolo bir dardni berishi, misol uchun, o'zini eslatish uchun bo'lar ekan. Mana bitta odamga dard beradi-ku, misol uchun. O'zini eslatish uchun bo'ladi. Odam dunyo bilan, dunyo ishi bilan, dunyoni o'zi bilan shunaqa og'ir bo'lib ketadiki, barcha narsa esdan chiqib qoladi, shu qatorda Alloh ham esdan chiqib qoladi. U odam bilasizmi, o'zicha o'zi bir qandaydir nima sezmaydigan bo'lib qoladi-da qaysi bir moment. Alloh shunaqa qilib qo'yadiki, odam ishlay olmay qoladi, bilasizmi? Darrov esiga keladi, kim esiga keladi? Birinchi navbatda Alloh esiga keladi, bilasizmi? Birinchi navbat. Endi musibat ham xuddi shunday ekan. Musibat tushadi-ku boshiga odamni. Bizning Allohga qaytishimizni eslatish uchun Alloh taolo bizga musibatni yuborar ekan, yoki bizdan bu dunyoni tortib olar ekan. Bilasizmi? O'sha tabib va doktorlaringiz hali meditsina nimaligini bilmagan davrlarda Alloh taolo Qur'onda bu sirlarni 14 asr oldin bizga yuborgan, bilasizmi? Agar shubhangiz bo'lsa, deydi, o'qib ko'ring deydi. Haqiqatan to'g'ri, o'qib ko'rsangizlar, Qur'onni tushungan odam Allohning buyukligiga hech qanday shubha qilmaydi. Hech qanday shubhasi bo'lmaydi. Odam faqat to'g'ri yo'lda bo'ladi. Nima uchun? Nimaga deganda, Qur'onda aytilgan gaplarni odam tushundi, ma'nosini tushundi, mag'ziga yetib bordi. Qur'on faqat birov vafot etsa yoki biron kishi ma'raka qilsa yoki biron kishi kasal bo'lsa yosinni o'qiladi. Yo, bunaqa kitob emas Qur'on. Qur'on bu Alloh taoloning so'zlari. Qur'on bu biz uchun ko'rsatma va yo'llanma hayotda. Qur'on muqaddas kitob. Qur'on Allohning musulmonlarga nozil qilgan eng buyuk ne'mati. Alloh taolo shunaqa bir lutf bilan bizga munosabat qiladiki, Allohning qanchalik ne'matlarini biz hattoki qanchalik ko'p ekanligini biz hattoki bilmaymiz. Azizlar, mana shu fikrlardan bir xulosa qilib qisqagina hali davom ettiramiz. Alloh bergan ne'matlarni doimo qadrlashimiz kerak. Siz iymon eshitirishini tinglayapsiz. Filadelfiya radio to'lqinlarida Sarbon radiosining iymon eshitirishiga xush kelibsiz.
riyo bo'lsang, yolg'on bo'lsang ham, dahri nomin olg'on bo'lsang ham, shoh mashrabdan qolg'on bo'lsang ham, rizq ro'zim tor qilma dunyo, nokaslarga zor qilma dunyo, hayot yo'lim bo'lgay miravon, toshlar botdi, yorildi tovon, umr bergin endi farovon, rizq ro'zim tor qilma dunyo, nomardlarga zor qilma dunyo. Kimga beg'am to'kilsam, to'lsam, nahot hasad qurboni bo'lsam, toki meni qilursan mulzam, rizq ro'zim tor qilma dunyo, nokaslarga zor qilma dunyo. Sinayverma sabr bardoshim, yuragimga oqmoqda yoshim, kel poyingga qo'yay bu boshim, rizq ro'zim tor qilma dunyo, nomardlarga zor qilma dunyo. Aziz vatandoshlar, har juma kuni soat 4 da Sarbon radiosining iymon eshitirishini tinglang. Robbim dildan yiroq ketsin g'am, iymon sari hidoyat ayla har dam. Iymon radio dasturining bosh homisi Samarkand Steakhouse. Samarkand Steakhouse bu o'zimizning asl milliy taomlarimiz. Samarkand Steakhouse bu ahli oila va do'stlar maskani. Qadimiy shahrimizni yodga soluvchi Samarkand Steakhouse ga marhamat qiling. Telefon 267 288 5077. Azizlar, siz iymon eshitirishini tinglayapsiz. Dasturimizning mavzusi Alloh ne'matlari haqida bo'lyapti. Yuqorida ta'kidladik, ozajon, Alloh taolo bergan ne'matlar son-sanoqsiz, uni sanab bo'lmaydi, sanash uchun yillar kerak ekan. Endi mana qarang, shuncha ne'matlarni berib qo'ygan, lekin qaysi biri uchun Alloh taolo bizdan to'lashni so'ramoqda-da? To'lash deganda pul ma'nosida, deyapman-da. To'g'ri, to'g'ri. Bizga qo'rib bergan ne'matlarni haqiqatdan agar qarab chiqsak, Bodir aka, qaysi biri shu misol uchun agar to'lashni so'rasa, agar Alloh taolo qaysi biri uchun to'lar edik misol uchunda, qaysi biri uchun to'lashga qodir bo'lar edik misol uchun, olgan nafasimizdagi kislorod uchunmi? Bitta kislorodni agar hisoblab chiqsangiz, bir kunligi o'zi $10,000 turadi Amerikada. Bir kunligi. Buni bilasizmi, o'sha sun'iy kislorod oladiganlar biladi-da, boshidan o'tkazayotganlar biladi. Albatta. Daraxtdan masalan, yo'lda borayotganingizda daraxtni ko'rasizmi, mevasini o'zib olasizmi? Misol uchun, agar ko'chada bo'lsa, agar unga pul to'lamaysizmi hech kimga, to'g'rimi? Yerda o'sib chiqqan biron bir polizmi, boshqa bir mevalarni o'zib yeysizmi? Biron joy park marklarga borsangiz, agar ichadigan suvingizchi, har kuni qancha suv ichasiz? 3-4 litr suv ichasizmi? Kimga pul beryapsiz unga? Masalan, to'g'rimi? Endi u davlatga masalan vodoprovod suvi keladi yoki magazindan sotib olasiz misol uchun, yo'q, men uni aytganim yo'q, misol uchun suv, toza suv borku tabiatda, ichasizmi misol uchun? Atrof muhitni ko'rganimiz uchun, mana qarang, kuniga nechta joyga borasiz, qancha odamni ko'rasiz, qancha daraxtni ko'rasiz, qancha magazinni ko'rasiz, qancha yo'lni ko'rasiz, boshqa va hokazo hokazo ko'rasiz. Kunni bo'yi masalan 12 soat, 20 soat yursangiz, agar 20 soat ko'rasiz to' uxlaguningiz uchun, to'g'rimi? Unga hech kimga pul to'lamaysizmi ko'rganingiz uchun, to'g'rimi? U bir sizga bepul kinodekmi, to'g'rimi? Har kuni qushlar sayraganicha ko'chaga chiqsangiz, agar dalaga chiqsangiz, agar qushlarni eshitasizmi? O'sha eshitish qobiliyatingiz bormi? Misol uchun, yaxshi gaplarni eshitasizmi? Birov sizni maqtasa, agar sizga yoqadimi o'sha narsa badaningizga, misol uchun, unga pul to'lamaysizku, to'g'rimi? To'g'ri. Endi farzand va nevara ko'rganimizchi, qarang, hech qaysi masalan olimingiz ham boshqasi ham hech qaysi bunaqa farzandni masalan yaratib sizga bera olmaydi. Alloh bergan ne'mat bu, bilasizmi? Farzand ne'mati, nevarani qarang, farzandingiz qancha shirin, nevarangiz undan 100 marotaba shirin. Agar qizingiz yoki o'g'lingiz masalan nevarangizni ursa, agar bilasizmi qancha sizga og'riydi? Bu Allohning ne'matimi?
eng chiroyli zo'r mashinaga masalan birovlar masalan 30 ming beradi, misol uchun birovlar 100 ming dollar beradi, birovlar 1 million ham beradi misol uchun, 3 million ham beradi. Lekin Alloh taolo agar berayotgan sizni yoningizda yuradigan bir umr, misol uchun farzandingiz, o'g'lingiz yoki qizingiz masalan yoki nevarangizni misol uchun Alloh sizdan pul to'lashni so'ramayapti, to'g'rimi? Endi shularga qo'shimcha qilgan holda mana boya yuqorida shu ne'matlarni pul bilan taqqoslayapmiz-da, shu shartmi? Endi bilasizmi Bahodir aka, bu juda oson savolda men uchun-da, nima uchun? Chunki bizning bu dunyodagi birinchi yaxshi ko'radigan narsamiz pul bo'lib qolganda. Hamma narsa pul bilan. Hamma narsani pul bilan o'lchaydi-da. Mana masalan qarang-da, bironta odam bilan agar suhbatlashib o'tirgan bo'lsangiz, agar biron narsani aytsa, qancha turar ekan? Bilet oldim desangiz qanchaga oldingiz deydi, falon joyga borib ketib qancha pul sarfladingiz deydi, to'g'rimi? Hamma narsani pul bilan sanaydimi, to'g'rimi? Endi qarang, ikkinchisi, bu dunyoning pullari mol mulkiga odamlar shunaqa berilib ketganki, hatto jummaga ishini ham tashlab kelishga xohishi yo'q. Yo'q, men ko'ryapman bu narsani. Shunaqa pulni yaxshi ko'radiki, hatto ota onasidan, xotini bolasidan va aka ukasidan voz kechadi, bilasizmi? Pul uchun. Mana qanaqa sinovlarga duch kelishyapti. Agar Allohni ne'matini bilmaydigan odam bo'lsa, Allohni kuchi qudratiga biror xil shubhasi bo'ladigan odam bo'lsa, agar mana shunaqa, bilasizmi, mana shunaqa sinovlarga duch keladi. Allohdan uzoqqa yurganlar bu haqda chuqur o'ylab ko'rishlari kerak. Nima uchun? Dunyo ishlariga berilib o'z oxiratlarini do'zaxda qilishmasin. Hech qachon kech emas. Hech qachon kech emas. Alloh kechiruvchi zot. Albatta kechiradi. Tavbasini odam o'z vaqtida qilishi kerak. Lekin odamni ko'zi yumilgandan keyin uni hech qanaqa iloji yo'q u narsalarni tuzatishga. Ko'z yumilmasdan shu narsalarni qilish kerak. Allohning va'dasi haq. Allohning jahannami, Allohning jannati haq. Buni hatto Allohning ashaddiy dushmani bo'lgan shayton ham tan olgan. Endi mana shuncha gaplarni aytyapmiz-da, shuncha ne'matlarni qabul qilyapmiz. Lekin biz endi ayni odatda insonga nisbatan bitta fikr borda, noshukur bandasan deydi-da. Biz shu bergan ne'matlarga qanchalik javob qaytara olyapmiz? Qanchalar shukrlar qilyapmiz? Shu haqida o'ylab ko'rdingizmi? To'g'ri. Bizga bergan ne'matlarga biz qanday javob beryapmiz degan savolni men o'zimga har kun beraman. Qarang, biz o'z minnatdorchiligimizni qay tarzda ko'rsatyapmiz? 5 mahal namozimizni o'z vaqtida o'qiyapmizmi yoki yo'qmi? Biz odamlar Allohdan barcha narsani to'xtamasdan o'zimiz so'raymiz. To'g'rimi? Ertalab turamizda qo'lni ochib falonchani ber, bistavonchani ber, falonchaga mashina ber, bistavonchaga o'g'il ber, bunisiga qiz ber. Uni chegarasi yo'q, hamma narsani so'ramiz. To'g'ri, so'rashimiz kerak, duo qilishimiz kerak, lekin o'zimizga qolganda Alloh yo'lida sadaqa qilishga ba'zi vaqt qo'limizni tomiri tortadimi? Allohga sajda qilishga boshimiz egilmay qoladimi? Biz deganim odamlarni aytyapmanmi? Roza tutishga bardoshi yo'qmi odamlarni? Qur'onni yoki duoni eshitsa zerikadimi? Shu bilan birga o'z manmanligidan qolmaydimi ba'zilar? Hasad qiladi, havas qilmaydi. Birovni masxara qilib ustidan kuladi. Masalan, boyiga intiladi, kambag'aldan jerkinadi. Sadaqa bermaydi, lekin behudaga pul sarflaydi. Qur'on o'qimaydi, lekin internetda soatlab o'tiradi misol uchun. Azizlar, biz dasturimizni davom ettiramiz. Hozir bitta rolikdan so'ng dasturimizga xotima yasab, yana bir ikkita mavzumiz bor. U haqida ham siz bilan suhbatlashamiz. Siz iymon dasturini tinglayapsiz. Iymon kamoli sabr toqat. Iymonning mag'zi duo qilmoqdir.
ovqat yegan qo'li yo'qlar ham yashayapti. Ibodat u ilmdan ziyo topgan olimlar. Alifni kaltak degan gullar ham yashayapti. Filadelfiya radio to'lqinlarida Sarbon radiosining iymon eshittirishiga xush kelibsiz. Ozodjon, mana bugungi dasturimizga xulosa qiladigan vaqt ham yetyapti. Mana bugun biz Alloh ne'matlari haqida baholi qudrat ma'lumotlar berishga harakat qildik. Endi so'nggi savol o'rnida, xulosa o'rnida, agar biz Alloh taolo bergan ne'matlarga xos javob bermasak, unda oxiratimiz nima bo'ladi? Bodir aka, Allohning barcha ne'matlariga biz faqat nima bilan javob bera olamiz? O'zimizning ibodatimiz bilan, namozimiz bilan, hamdlar aytishimiz bilan. Shuning uchun ham biz Allohga hamma vaqt yuzlanishimiz kerak. Allohdan uzoqlashmasligimiz kerak. Mana bugun shuncha ne'matlar to'g'risida gapirdik, lekin bu o'sha ne'matlarni bu qaysidir, bilasizmi? 1% ham emasda Bodir aka. 1% ham emas. Bu aytdik-ku, yillar yetmaydi. Yillar, umrlar yetmaydi ularni tafsirlashga. Shuning uchun Allohga yuzlanishimiz kerak, Allohdan uzoqlashmasligimiz kerak. Biz bilishimiz kerakki, rizq Allohdan keladi. Bizni misol uchun bizga pul berayotgan falon kishidan emas, misol uchun Allohdan keladi rizqimiz. Umr ham Allohdan, vafotimiz ham Alloh ixtiyorida. Alloh bizni yaratgan va biz albatta Allohga qaytamiz. Buni Qur'onda ham Alloh aytib qo'ygan. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Bugun yashab olay, qolgani nima bo'lsa peshonamdan ko'raman degan fikrlar umuman noto'g'ri ekanligiga shubha qilmasligimiz kerak. Hech qanaqa shubha qilmasligimiz kerak. Shaytonning vasvasiga tushib, oxiratimiz olovda, oxiratda olovda qolmasligimiz kerak, bilasizmi? Mana shu juda muhim narsa, mana shuni biz tushunib yetishimiz kerak, bilasizmi? Shuningdek, men radio tinglovchilarimizga, hammalariga bugungi juma ayyomi, kimdadir misol uchun O'zbekistonda bo'lsa agar o'tgandir, o'tgan juma ayyomi bilan tabriklayman. Alloh taolo barchamizni keyingi jumagacha o'z panohida asrasin. Allohim kasallarga shifo bersin, o'tganlarni rahmat aylasin. Osmonimiz musaffo bo'lsin, hayotimiz bexatar bo'lsin. Ozodjon, mana shunday batafsil bergan ma'lumotlar uchun katta rahmat. Endi shu dasturdan foydalanib yana bir savol bermoqchiman. Mana bilamiz siz, demak, har juma kuni Filadelfiya shahri, Filadelfiyada joylashgan Axiska masjidida ma'ruzalar qilyapsiz. Lekin bugun yana bir yangilik eshitdik. Siz o'z ma'ruzalaringizni ilgari shu narsa yo'q edi, o'zbek tilida qilardingiz. Bugundan boshlab ma'ruza ham o'zbek ham ingliz tillarida bo'ladigan bo'pti. Buni sababi nima? Allohga shukrlar bo'lsin. Ha, shunaqa bo'ldi bugun. Endi bilasizmi, Bodir aka, masjidda boshqa millat odamlari ham kelishyapti. Bu bir. Ikkinchidan, hozirgi yoshlarimiz ko'pisi endi inglizchaga o'rganib qolishgan. Buni tan olishimiz kerak biz. Ha. Inglizcha ularga endi bilasizmi, fikrlashga, har xil masalan ishlarni bajarishga inglizcha ularga juda qulay bo'lib qolganda, nima uchun deganda, ko'pchilik umrini o'sha inglizcha bilan o'tkazgandan keyin mana shunaqa bo'lib qolar ekanda. Yo, biladi, bilmaydi demayman, boshqa tillarni ham bilishadi, o'zimizni tillarimizni, lekin qulay bo'lgani uchun inglizcha. O'shalarni hisobga olgan holda imom janoblari mandan iltimos qildilarki, mana shu ingliz tilida ham o'tgin debdi. Misol uchun menga aytsalarki, rus tilida o'tgin yoki tojik tilida o'tgin desalar ham men o'taman. Misol uchun to'rtta til, to'rtalasiga bir xil misol uchun o'tishim mumkin. U ham bir Allohni menga bergan bir nimasi ekan, tuhfasi ekan. Men shukrlar qilaman. Shuning uchun biz xalqning xizmatiga tayyormiz. Endi shu o'rinda yana shu bilan bog'liq ikkita savolda. Birinchisi, bugun sinov tariqasida o'qildi. Tinglovchilar qanday qabul qildi, ayniqsa o'sha yoshlar? Baribir ko'zingiz tushadi ularga. Endi qiziqish bilan qabul qilishdi, Bodir aka. Endi bilasizmi, bu narsa uchun salgina vaqt kerak. Nima uchun deganda, endi bilmaydiganlari kelmagan misol uchun. Endi asta-sekin nasib bo'lsa, Xudoning o'zi bizga yordam beradi-da, odamlar kelishni boshlaydi, yana boshqa toifa odamlarida misol uchun. Endi shu o'rinda ikkinchi savolim, men bilaman sizni bu ma'ruzalarga haftalab tayyorlab ko'rishingizda o'zbek tilida edi. Endi bu yana ingliz tili qo'shildi. Bu ikki karra qaydan mas'uliyatni yuklasa kerak?
Yo, Bahodir aka, endi bilasizmi, fikrlash menda ham misol uchun ko'pchilik paytda inglizcha bo'lib qolganda, nima uchun deganda, endi shunga o'rganib qoldikmi bilmadim. Fikrlash birinchi navbatda inglizchada bo'ladi, keyin misol uchun boshqa tillarga, yo, bu deganim misol uchun men ona tilimni unutganim yo'q, misol uchun hamma to'rtta tilda bir xil gapiraman, lekin menga ham masalan qulaylik uchunda, misol uchun agar misol uchun bitta ma'ruza yasang desangiz, agar misol uchun menga masalan o'zbekchada yasashda masalan ko'proq vaqt ketadi, nima uchun deganda, ko'proq bilasiz, materiallarim, ishlaydigan materiallarim ko'pisi inglizcha, bilasiz, men ularni hammasini tarjima qilishim kerak. Inglizchada men to'g'ridan to'g'ri shunda o'qib olsam bo'ldi, men ketaveraman. Ana shunday bir savob ishlardan, Xudo yo'lida qilayotgan ezgu ishlaringizdan charchamang, omad yor bo'lsin. Azizlar, siz bugun iymon eshitirishini tingladingiz, men o'ylaymanki bugun dastur juda ajoyib, go'zal va yaxshi ma'lumotlarga boy bo'ldi. Biz siz bilan xayrlashar ekanmiz, yaxshi niyatlar sizlarga hamroh bo'lsin deymiz, sog' salomat bo'ling deymiz. Ozodjon, aytadigan tilaklaringiz bo'lsin. Rahmat, men shu aytadigan tilaklarimni aytdim hammasini. Sog' salomat bo'lsinlar hamma radio tinglovchi do'stlarimiz. Islomimiz bundan ham kuchaysin, iymonimiz bundan ham kuchaysin, sog' salomat bo'laylik, zamonimiz tinch bo'lsin. Jummalarga bu hafta Alloh bizni bu haftagacha o'zi asrasin, faqat tinchlik tarafdorimiz. Rahmat, rahmat. Muhtaram do'stlar, e'tiboringiz uchun katta rahmat. Men mana dastur davomida hammasini eshitib o'tirib o'zim ko'p o'zimga yarasha ko'p xulosalarni qildim. Barchalaringizga omonlik tilayman. Barchangiz mehribon Xudoyim panohiga topshirdim. Salomatligingiz kerak, xayr. Filadelfiya radio to'lqinlarida Sarbon radiosining iymon eshittirishiga xush kelibsiz. Radio Filadelfiya. Sarbon.